ushlab turaver. Men nima deyman? Qanchalar urushsam 200 so'mdan qo'yarsam, men 500 so'mdan ushlaman deyman. Kattalarga, ahmoq. Yo'q, men 500 so'mdan. Bizga qassob oladi. 500 so'mdan ushlaman. Bular chufli bola. Yepan bolalar chiqqaniga. Uyim. 10 minutda. Assalomu alaykum. 10 minutda qochirib. Men qassob odam berdi bana. 1 so'm beraman. Biz qassob olamizku. Ben dedim ben İslam'da bu kaça verirdi? Verirdi. O kaçsa? İlaçların bir mi iki sonunda verirdim. Doğru attıydı şu an. Katı bakıyor. Doğru. Güçlü bakıyor. Bakışken karardı. Bakışken karardı. Şimdi bu nasıl ki yesen vacip olur dersen, dermesen yok. Hakikaten. Ha, maçları yemek yerden siz koymak. Az kolunuzu sıkmayız maç çocuğu. Doğru. Durdunuz hammasını. Haqiqatda obunachilar haligi bersan, mehr bersan zo'r bo'ladi, mehr berilmasa rizqim past Mehr bo'ladi. bo'lsa mashina qilma, joy qilib qo'yaman. O'tdan muammo yo'q. Vaqt bo'ladi. O'tdan muammo yo'q. Xatar ko'rinmasin. Haqiqatdan o't chiqarishingdan zo'r ekan, o't o'zing ko'rsading. Ha. O'tni O suv ko'payib taraf qo'ydi. Bu yeb tugata olmaydi. tugata olmaydi. Yo'q. Kerakligini olaveradi. Bola yo'q qilish mumkin. Qo'ydi. Bola yo'q qiladi. Kallasini yeydi xolos. Suv ko'taveradi. Cho'jalar, tutolmaydi. Polvonlarni chiqarib yuboradi. Hurmatli kuzatuvchilar, bu haqiqatda obunachilaringizga bilaverasiz. baholasa Mana polvon. yuqumli kasalda bu. Ot qatarga tutilishgan bo'ladi. Qatarga tutilishgan qo'zatdim. Yo'q, bular bitta hapsasi hammasi kattaga qochadi. O'rganib ko'rishgan. Ha. Mana hozir qiyqirganda mingda qochadi. Ko'pos duvalab chiqdi. Ha, o'rtasi dumalab chiqdi. Mashg'ulotlarni majbur bo'ladi. Besh mingga olsangiz yarim qop beradi urug'ini. 5 mingga. Zoom qilib sepib qo'ying. O'smam bu. Lupo dermashi, lupo kasallikka dermashi. To'g'ri. Bitta mana shu o'smayda ancha narsaga shifo deydi. Lupo yengada oshqozon ishlamay qolsa buni olasiz, mana yulib turib, mayda qilib to'rg'asiz, mayda qilib. Ha. Mayda qilib to'rg'adingizmi? Idishga solib, tuxumdan chaqib turib, maydalab, donga aralashtirib. Shuni tashang, 2 kunda ko'rasiz. Ila oshqozon ishlamay qoladigan. O'zingiz ham bilsangiz, oshqozonda ishlamay qoladi, ovqat qoladimi? To'g'ri. 10 grammni ishqirsa qatiqdan bitta urib qo'ying, bo'ldi. Oshqozon nima bo'lsa? Ana u boshchortada tanimagan doktorlar qolmagan. To'g'ri. Ko'p ham antibiotikka yugurmayman dariga. Tabiiy davolab olaman. Qatiqda zardob bo'ladi. Zardob bo'ladi. O'sha ishqirishga shuni shundirib, oshqozon ishlamaganga bitta urib qo'ying, bo'ldi. 2 kunda o'zi yugurib ketaveradi. Zo'r bo'ladi, ha? Haqiqatda zotdan bu darajaga olib kelish o'zi bo'lmaydi. Yo'q. Endi bu holatgacha olib kelguncha, voy. Ikkita jo'jani ochirib olib bunday qilish o'zi bo'lmaydi. To'g'ri. Mana bu yil zotdan yaxshisini yig'ishtiryapmiz, xudo xolasa. Energiya yilda endi o'zimizga zot qilamiz, birinchi. Bu yil uspet qilmaysiz, chunki xato qilayotganingizni hammasini ko'raman. Obunachilar, yo'q, hovlilarga qiziqaman. Katta yo'q, telefonda katta ko'raman. Yo'q, 12 so'tib. Ya katta, menkidan katta-da. Mana endi mana shu 2 so'tlik joy mashina qilib olgan. Zo'r qilib olgansiz. O'shanda o'zi ham sharoit tutindirib olgansiz. Ha. Yana men o'zimcha o'ylayman, shu odam shu 2 metr joy shuni setkalab mana ekan, 1 metrlik set 12 mingdan beradi mana setga, 12 mingdan. Ha? 50 ming, 60 ming to'rtta qozon qilib shuni tortib qo'ysangiz, bu bedeni sepib qo'ying, bo'ldi mana ekan. Ilgari bu yo'g'idi, men ko'chadan o't yulib beradi, mayda. Mana shu tog'in tagiga buni sepib qo'ying. O'tangida sekin o'tangida. Qanchida kesib berib bo'ldi. Ha, bilanyapmi? Ha. Oy, quloq bo'lgan ekan, stolka. Bular menga hammasi qarshi bo'ldi, beda nima qiladi? Sen shomni dedi. Mana o'sib qoldi. O'sib qoldi, to'xtatdi.
Beda ham beornasi bo'ladi, ha? Beda vitamin. Buni semittirmaydi. Mana qachim bu. Kesib mayda qilib tashlaydi. Chaqir ichadi. Maza qilib. Suv bor, hamma narsa bor. Keling, bozordan kelaman. Hayır. Azoratlarimiz ham ko'p, o'sha ko'p. Ha, sezalar qarang. Ha, juvanalar yuribdimi endi aka? Yo'q, bu onalari. Onalarimi? Ha, onalari. 30 oq. Qarang, shu o'rni kattalar. Bular endi arzon kaptar bo'lmasa kerak bular. Bozor tushunmayman, nechta pul deysiz bularni? Har xil. Arzon nech pul sizda hozir? Eng Arzon 500 600 ming turadi. 500 ming, 600 ming, yo'q ha? Bular asosan qanaqa kasal bo'ladi bular? Bular chuma kasal bo'lmaydi. Chuma o'tkazib yuboradi bular. Ha. Qanaqa bo'ladi? Bo'yni aylanib yeridan. Ha, bo'yni ketib qoladi, ina qurib qoladi qon. Kasallik keladi, kaptar quritib qo'yadi. Yo'q, o'zib ketadimi? Ha, qurib o'z-o'zidan o'lib qolaveradi. Suyaklari chiqib. O'zi o'lmasdan turib o'zi minnatori bo'larmanda. Ha. O'zi aytadi, men mazam yo'q deb. Ularga tushidan ukol qilsa bo'ladimi bular? Bo'ladi. Bo'ynidan qilmaydi. Bo'ynidan qilmaydi. Bo'ynidan qilmaydi. Qara, kaptarlar bo'ladi. Kaptarlar ko'rsatib. Yo'q, tashlang, hamma chiqadi. Shunaqa qilishdi, tashlang. Stop. Ha, qarab turib, suyonka qalaverman aka. Ha. Nima deysan? Mujavanga bitta oq xorasta bermasangiz kasal qolaveradi. Qolsa bo'ldi, aka. Bir oy bo'lmasin, ketmaydi. Chiyiradi bu. Reklama qilamiz, xudo xolasa siraz reklamaga aytamiz, otrozadan ko'rsatib tashishadi. Ha. To'plarni ko'rsating, sizga. Qanday to'plar ko'rsataylik, ochadi. Ya boravering, qochma. Cho'chaq kelib qolsa, shuna qilib ishlam. O'zi orasidan, Ha, orasidan. ha, tot o'tirmas petlar. Yo'q. Ketgan totsangiz ham qo'shnikiga tushadi. Ha, qo'shniga tushadi-da. Sal ko'tarib qolganda bir syomka qiladi. Shamol qilish, qarang. Bulardagi katadagi ota-onalar ekanda. Ha, yerdan chiqadi. Ashuni $300 berilmaydi. O'sha o'qiya. O qora turib, oxirida turdik. Ashada yarim soat o'ynab turadi. Bir joyda. Bir joy. Biz $600 berilmagan kaptani orada davom etamiz, ko'rsataman. Ekeles. Ha, ekeles. Ahmetcan, oğlum kelganlaringiz nima bo'ldi? Turibdi-la. Qorasi yo'q. Xo'roz bor. Ataga yapon xo'roz bor, ustozdan olgan. Cho'jalari chiqdi. Cho'jalarni inkubatorchiga bergandim, eplab qo'ydim. Roza bilaga zo'r bilan 23 ta qilib olib borib bersam, bitta ham chiqmadi, oga. Turib qolganmidi tuxum? Yo'q, turmagan. Sizga savol. Inkubatorda chiqsa xo'roz bo'ladimi, bo'lmaydimi? Xo'roz endi ko'p kishi aytadi, zot zo'r bo'lsa shart emas, farqi yo'q dedi. Zotga o'ylaga onasi mehr bo'lsa, ana qilishda emas, просто zot zo'r bo'lsa, libosdan chiqaveradi inkubatordan dedi. Ya o'shanda. Lekin onasi Og'oni ham shu gapi dedi. Libosdan chiqadi. O'shadan ko'p narsa olganmiz-ku. Ha, YouTube'da eshitib qoldim. Savol beribdi kimdir? Inkubatorda nima qilsa bo'ladi? Zotga qaraydi. O'rdagacha chiqdimi-yu, indigacha chiqdi. O'shanda. Yana to'g'ri. To'g'ri. To'g'ri gapirish kerak. Plus u inkubatorda ochib chiqqandan keyin ota-onasi siz bo'lasizda. Shu? E'tibor bilan qarab turib obunachilar. Jo'ninglar sog' bo'lsin, qadrdon akamiz ham urintirmaydi. Yoshlarimiz kichkinamas. Jo'ninglar sog' bo'lsin. Olmoqchi bo'lsanglar, обязательно akamizga qo'ng'iroq qilib kelib ko'rib olsanglar ham bo'ladi. Xohlasanglar dastavka qilib ham beradilar aka. Xohlasa norizda bo'lib ketmaysizlar akamiz dargohlaridan, chunki qancha ko'ngillari ochiq, xudo xohlasa kelsanglar Hasanni ham Husaynni ham beradigan insonlardan akamiz. Kelishib qolsak, ushlaganini beraman. Jo'ninglar sog' bo'lsin. Salomat bo'linglar.